Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kanal kuzatuvchilari. Biz sizlarga sport kiyimlar va poyabzallar do'konida shaffof plyonka tortish jarayonini namoyish qilmoqdamiz. Bu plyonkani xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, demak 90% yorug'lik o'tkazadi. 75% dan ziyod infraqizil nurlardan himoya qiladi va 99% ultrafiolet nurlardan himoya qiladi. Ushbu kiyim-kechak do'konlariga, bunday turdagi kiyim-kechak do'konlariga demak shaffof plyonka tavsiya qilinadi va bularning talabi ham shu, chunki tashqaridan ichkari ko'rinishi muhim. Chunki shu namoyish qilinib turgan mahsulotlar o'sha tashqaridan ko'rinib turishi kerak. Demak, plyonkani yana bir xususiyati bu Koreya, Janubiy Koreya Respublikasi mahsuloti. Bu dunyodagi eng zo'r 3talik mamlakatlarni ishlab chiqaruvchilarning mahsulotiga kiradi Koreya mahsulotlari, ya'ni o'sha AQSh, Singapur va Janubiy Koreya. Plyonkamizni demak optimal xususiyatlari yaxshi, men aytib o'tdim va o'sha asosiy maqsad mana shu kiyimlarni tashqaridan kirgan oftob nurlari kuydirib qo'yishiga qarshi shu shaffof plyonkani tortish tavsiya qilinadi. Kanalga obuna bo'lgan bo'lsanglar, obuna bo'linglar, like bosinglar, bizlarni kuzatishda davom etinglar. Boringlarga shukr, rahmat.